Şuna ne bo'lyapti desam, serial yapmiz deydi. Tomoshabinlarimiz ushbu serialni nima uchun tomosha qilishlari kerak? Chaqmoq kelib, shuni urgandek bo'lganda Soya serialiga. Soya seriali boshqa seriallardan nimasi bilan farq qiladi? Ma bolam senga deb ota-onamizdan boshqa hech kim qosa tutmaydi oldimizga. Nimalarni kutishni tomoshabinlarimiz? Bizda voqealar keskin o'zgaradi. Katta yurak bor. Shuni asramasang, Xudo meni kechirmaydi. Demak, bizning bugungi mehmonimiz Soya serialining bosh qahramonlaridan biri Naba Bozorov. Assalomu alaykum yana bir bor. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Tashrif uchun rahmat, va alaykum assalom. Taklif uchun rahmat sizlarga. Bugun bilganingizdek, suhbatimiz aynan Soya seriali haqida bo'ladi va undan tashqari sizning shaxsiy hayotingizga ham to'xtalamiz. Avvalambor sizning obrazingizga to'xtaladigan bo'lsak, oddiy tomoshabin sifatida gapiraman. O'g'ri, lekin izohlariga qaraganda insofli o'g'ri. Siz o'zi nimaga o'g'ri? Nimaga o'g'ri bo'lib qolgan va nimaga insofli, aynan insofli o'g'ri? O'sha ijro etayotgan personaj, doston personajini gapiradigan bo'lsak, hozir insofli o'g'ri to'g'ri, hozir efirdan keyin xalq orasida o'sha o'g'ri bola, insofli o'g'ri degan laqab oldim, to'g'ri ma'noda. Xursand bo'ldim. Keyin buni sababi serial davomida doston faqat o'g'irlik bilan kun kechirmaydi, o'g'irlik bilan ketmaydi. Bu o'zi majbur bo'lib o'sha narsani qiladi. O'sha serialni ko'rib borayotgan bo'lsa, tomoshabinlar bilyapti, aynan 20-seriyada ochildi doston nimaga o'g'irlik qilmoqchi va ochilib keladi. Qolgan seriallar davomida qanday yo'l bilan bu yo'lga kirdi va qanday yo'l bilan bu yo'ldan chiqib ketadi? Nima sabab bo'ldiki, bu doston shu o'g'irlikka rujuv qo'ydi? Ya'ni nega o'g'irlikni tanladi degan savollarga javob olib boradi. Endi o'zimni tushunchamni gapiradigan bo'lsam, doston personajimda o'sha aytganda insofli o'g'rida nima desam, faqat boy insonlarni talab, kambag'al insonlarga yordam beradigan odam. O'shaning uchun shu insofli deysa kerak. Endi hozir hammasini ochib-ochib emas, serial davomida bilinadi doston. Nimaga, nima maqsaddan o'sha narsaga, nega aynan boy insonlarni o'g'irlayapti? Alo. Xo'sh, ahvol yaxshimi? Ha. Yotibdi, xushsiz. Bo'yoq endi tezlashib ketadi. Jamol bu yurishimizni ochiq urush deb. Anovi ikki itni o'ldirishimiz kerak. O'ldirish? O'ldirish men uchun emas. Bu ishing bilan sen oqlanib qolmaysan. Badalini o'zim to'layman. Meni muammolarim bilan ishing bo'lmasin. Yaxshi, o'zingni bos. Seriallardan birida dostonni o'zining qaysidir ma'nodagi do'stlari pichoqlab ketadi. Va aynan o'sha paytdan boshlab doston Aravakash Ramziddin bilan hayoti qaysidir ma'noda juda yaqinlashib ketadi. Doston qaysidir ma'noda yomonlikdan yaxshilik yo'liga sekin-asta o'tishni boshlaydi. To'g'rimi? Shu haqida gapirib bersangiz. Qanday ta'sir o'tkazadi Ramziddin dostonning hayotiga? Ramziddin shunday sahna bo'ldi yaqinda. Bir gapi bo'ldi, doston aytdi. Ramzimga qarab senda katta qalb bor, katta yurak bor. Shuni asramasang, Xudo meni kechirmaydi degan kichkinagina gapi bor edi. O'sha gapni anonda hozir ham nima desam, aynan o'sha epizodda Ramziddin dostonni qay darajada o'zgartirgani, ya'ni ta'sir qildi. Men shuncha kitob o'qisa ham doston, boshqa narsa qilsa ham, lekin katta qalb borligini doston Ramziddinda, katta yurak borligini, aql va kuch borligini o'sha Ramziddinda ko'rdi va o'shandan o'rnak olishni boshladi doston serial davomida. Shu kuzatadi, yordam beradi Ramziddinga. Bekorga inson bir insonga bekordan bekorga yordam bermaydi. Nimandir ko'radi, balki nima deydi, hayotda siqilgan insonlarga yordam berishadi. Ramzin hayotda siqilgan, lekin tomonida siqilgan ham bo'lmaydi. U juda ham kuchli. O'sha kuchni doston ko'ra oldi va o'sha Ramziddin bilan birga bo'lish kerak degan maqsad uyg'ondi dostonda. Menga yangi uy topib berlaring. Men eski uyimga qaytib bora olmayman. Hamma ishni rasvosini chiqarding. Shunaqa imlapashing bo'lasan. Men nima qildim? Senlarga hamma pulni olib kelib bergan bo'lsa. Meyg'iri, unda paxan to'da seni qayerdan bilib qoldi? Men qayerdan bilay? Demak, sen sotqinsan. Ey, xo'sh, og'zingga qarab gapir. Men hamma ishimni toza qilaman. Sen xoyinsan.
Koştuk, koştuk abi. Doston bir vaqtning o'zida ham yomonlar bilan birga ham yaxshilar bilan birga bir hayotni kechiradi. Unga qanday qarasa bo'ladi? Unga to'g'ri qarash kerak, qarash kerak. Men shu Dostonning aytgan ikkita hayoti bor. Birinchi hayoti o'g'irlik bo'lsa, ikkinchi hayoti o'sha yaxshi tomonga ketgan hayoti. Men o'ylaymanki, aynan Domosh men ko'rayotgan bo'lsa, Doston bo'sh qolganida kitob o'qiydi. Faqat kitob o'qiydi. Boshqa hech narsa qilmaydi. Kitobni yaxshi ko'radigan inson. Ustozlarimiz aytishadiki, kitobni yaxshi ko'rgan insondan yomonlik chiqmaydi. Dedi, bu meni ikkinchi hayotim. Boya aytdik, yuqorida aytganimdek, birinchi hayotimda men ataylab bu ishni qilmayman. Majburan qilaman. Aynan o'sha qasos olish uchun kimdandir. Aynan aniq men kimdan qasos olishim, bu meni ikkinchi hayotim. Taqqoslaganda, agar Doston o'sha yerda kitob o'qimaganida, bu 100% o'g'ri bo'lib ketardi. 100%. Kitob o'sha balansni ushlab turibdi o'rtada. Hayotni taqqoslab, ko'rib, solishtirib boryapti. Hayotdagi nabiy Dostonga o'xshaydimi? Faqat bir tomon. Qaysi tomon? Kitob o'qish. Boshqa tomonlari bo'yicha. Boshqa tomoni hayotda juda ham men ko'p gapiraman, quvnoq, sho'x, lekin bu serialdagi Doston jiddiy qasoskor juda ham keyin deyarli kam gap. Faqat shu kitob o'qishi hayotdagi nabiga o'xshaydi xolos. Bu jon. Faqat o'zingizni bosib oling. Aytadigan har bir gapim sizni xursand qiladi. Xo'sh, xo'sh bola. Gapirchi. Haligi bilasizmi bu jon? Ramiz haligi bilasizmi? Ramiz Rossiyaga ketib qoldi. Nima deyapsan? Hazillashyapsanmi? Yo'q, buvijon. Nega hazillashaman? Rostdan ketib qoldi. Xullas, do'stim Ramiz, davlat tomonidan qanaqadir grant yutib olibdi. Kompyuter sohasida. Shuning uchun zudlik bilan ketishga majbur bo'ldi. Hali borib joylashgandan keyin siz bilan albatta bog'lanadi. U kelguncha o'zim sizdan xabar olib turaman, buvijon. Buvijon, hali ham ishonmayapsizmi? Undan ko'ra xursand bo'lsangizchi. Endi men qaytdim, buvijon. Ertaga yana kelaman. Ko'nglingizni xotirjam qilib, bemalol dam olavering. Mayli, buvijon. Soya serialiga qaytarsa tushib qolgansiz. Yani o'sha el qatori o'sha spektakldan so'ngmi, musicaldan so'ngmi? Yo, endi musicaldan so'ng desa ham bo'ladi-yu, lekin Soya serialiga men qanday tushib, hozir ham eslayman, to'g'ri, juda qiziq bo'lgan. Chaqmoq kelib, shuna urganday bo'lganda Soya serialiga. Bir kun shu uyda internetda gruppada o'tirsam, shuna qarasam Soya serialik gruppa ochilgan. Birinchi hayron qoldim, nima bo'lyapti? Keyin kirib yozyapman, ertaga bunday qilamiz, ertaga hamma ofisga kelsin, yig'ilamiz, yozyapman. Ey do'stlar, tushunmayapman, nima bo'lyapti bu yerda? Sen rejissorimiz Ravshan aka aytyapti, sen ertaga kel, bilasan nima bo'lganini. Iltimos, aytinglar menga. Desam, yo'q, ertaga kelgin. Xo'p, ertaga kelsam, rasmlar qo'yilgan. Hamma narsa tayyor, tushunmadim, nima bo'lyapti desam, serial olyapmiz deydi. Aytdim, yo'q, ha, xo'p, menga nima desam, senga doston beramiz. Bu o'sha o'g'ri bola bo'ladi, tushuntirib berdilar keyin. O'yladim, Ravshan aka, men o'g'riga o'xshaymanmi desam, savol berdim keyin Ravshan aka, yo'q, sen eplaysan dedi. O'sha boya yuqorida o'sha Ramzan aka aytgandek, hammamiz bitta teatr a'zosimiz, guruhimizda begona inson yo'q. Begona inson yo'q, lekin shu serialga tushib qolishim mana shunday boshlangan. Xuddi chaqmoqdek tushib qolganman bu serialga. O'zi siz hayotda nima ishlar qilasiz, nima qilgansiz, qanday katta bo'lgansiz, qayerda tug'ilgansiz, shu haqida ham tomoshabinlarimizga aytib bo'lsangiz, chunki ko'pchilik uchun sizning chehrangiz nodanish chehra. Mana endi kinoga, serialga kirib kelayotgan chehra. Men Jizzax viloyati Forish tumanida tug'ilganman. Keyin tug'ilishim bilan Qashqadaryoga ko'chib kelganmiz, ota-onam harbiylik uchun. O'zingizlar bilasiz, harbiylar ko'chib yuradi.
O'sha yerda katta bo'ldim Qashqadaryoda. Qarshi shaharda katta bo'ldim, san'at kollejida o'qidim, aktyorlik bo'limida. Mana hozir san'at madaniyat institutida o'qiyapman, 3-kurs aktyorlikda. Yana nima desam, nima ishlar bilan shug'ullangansiz serialdan avval? Serialdan avval o'qiganman. Kastinglarga borganman, o'qiganman, kastinglarga borganman, shunday bo'lgan. Bu serialdan oldin, san'at institutiga topshirishdan oldin teatrda ishlaganman, Qashqadaryo viloyat musiqali drama teatrida aktyor sifatida. Hayotdagi Nabi va serialdagi Dostonning boshidan kechirgan voqealari bir-biriga o'xshash bo'lganmi yoki o'xshashligi bormi qandaydir voqealarni? O'xshashligi qisman bor, lekin juda ham ko'p emas. Masalan, qaysi jihatlari? Masalan, qaysi voqealardir balki? Ha, albatta. Do'st topish, mana ramzni qanday topgan bo'lsa, endi men hayotimdan pichoqlab ketib, bo'lmagan, lekin men bir do'stimni, juda ham yaqin do'stimni mana shu janjallashish, urushish orqasidan topganman. Oldin urushib, keyin do'stlashib ketganmiz. Qalin bo'ldi. Bitta mana shu do'stlashish voqeasi, keyin hayotda o'sha boya aytganimdek o'qishi, kitob o'qishi, kitobni yaxshi ko'rishi doston o'xshaydi hayotdagi nabiga. Nabi o'xshamaydi, doston o'xshaydi. Endi shu personajni gavdalantirayotganda mana shu jihatlar ham juda odamni qiynab qo'yar ekan. O'sha sizga sal o'xshamasa, qidirib topasiz, doston qanaqa bo'ladi? Va menda unaqa jihatlar yo'q, yaratishingiz kerak. Shu jihatlar insonni, aktyorni qiynab qo'yadi. Yo'q, lekin rejissyorimizga rahmat, o'sha oldiga olib qiynalib qolgan joylarimizda yordam berib, bunday qilsang bunday bo'ladi, mana bunday gapirgin, bunday o'ylagin, yo bo'lmasa YouTube'dan mana shu narsalarni ko'r, internetdan bor. Nega umrimda o'g'irlik qilmaganman, hayotda o'g'irlik qilib yotibman, bilmadim oxiri. Bola, keldingmi? Voy o'lmasam! Voy! Voy o'lay! Hay kim? Buva, tezroq joy soling, keyin hammasini bafurja aytib beraman. Nimalar qilib yuribsan? Faqat tezroq bo'ling, charchab ketdim. Soya seriali boshqa seriallardan nimasi bilan farq qiladi? Ko'p narsasi bilan farq qiladi. Masalan, birinchi nomi Soya. Omonat emas. Individual. Ha, albatta. Soya, keyin sujet, voqealar. Voqealari keyin boshqacha yo'nalish. Masalan, masalan, e'tibor bergan bo'lsak, serialimizda bironta ham militsiya xodimlari ishlatilmagan. Nimaga? Chunki hamma serialda bor. Bir narsa bo'ldimi, ichki ishlar organlari aralashib boshqa narsa qiladi. Nimaga faqat ochiqcha bo'lish kerak hamma narsa? Doston aynan o'zimda gapiradigan bo'lsak, o'g'irlik qilyapti, iz qoldirmayapti. Demak, militsiyalarga, ichki ishlar xodimlariga ish yo'q bu yerda. Albatta qo'shiladi faqat oxirida. Ha, ko'p seriallarga e'tibor bersak, shunaqa o'g'irlik sahnasi, janjal bo'lsa, militsiyalar, militsiya xodimlari keladi, aralashadi, bir narsa bo'ladi, qamoqxona bo'ladi, sud bo'ladi. Yo'q, bizda unday emas. Bizda mana shu narsaga e'tibor bergan. Yo'q, nimaga? Aynan bir o'g'irlik bo'lsa, faqat militsiyalar bilavermaydi-ku hamma narsani. Qachon iz bo'lsa yoki kimdir shikoyat qilsa, militsiya xodimlari aralashadi shu jihatdan. Ha, keyin dinamik jihatdan ham qolgan seriallardan menimcha farq qiladi deb o'ylayman. Chunki e'tibor berilgan bo'lsa, bizda voqealar keskin o'zgaradi. Keskin Samiradan Dostonga, Dostondan Shahriyorga, Shahriyordan Azizaga, Azizadan Ramizga, Ramizdan yana Dostonga, Doston bilan Buviga. Mana shuni ulanib ketgan serial sujet voqealari o'sha keskinlik jihatdan boshqa seriallardan farq qiladi deb o'ylayman. Endi aktyor sifatida emas, balki mayli o'sha serialda ishtirok etuvchi sifatida va umuman olganda tomoshabin sifatida o'zingiz ham tomosha qilayotgan bo'lsangiz kerak. Ha, albatta. Soya seriali asosan nima haqida? Soya seriali uyushmagan yoshlar haqida. Uyushmagan o'sha o'zini hayotda o'z o'rnini topdim deb o'ylab va topolmayotgan yoshlar haqida. Bu ssenariydan kelib chiqqan holdami yoki shunchaki serialni tomosha qilayotgan paytda keladigan fikrmi? Ssenariyni o'qiganda, men birinchi ssenariyni o'qib chiqqanda bunaqa fikr yo'q edi. Lekin mana serialni ko'ryapmiz. Yo'q, fikr bor edi, lekin bunaqa aniq emas edi meni o'zimda. Men o'zimda to'g'risini aytaman, lekin serialni ko'rish davomida
o'shanga olib boryapti. Mana Ramziddin o'qimishli bola. O'qimishli bola aqli yetadi hamma narsaga, lekin u hayotda nima qilishni bilmaydi. Faqat bitta yo'lga kirib olgan, pul topish kerak. Aravakashlik qilyapti pul topish uchun. Lekin boshqa ish qilmayapti. Doston bu ham o'ziga yarasha aqli bor, kuchi bor qo'lda, lekin o'g'irlik qilyapti. To'g'ri, birovlarni boylarni yo'qotish uchundir, lekin baribir o'g'irlik qilyapti. Shahriyor boy. Lekin juda ham to'qlikka sho'xlik qiladigan inson bola. Keyin Aziza aktrisa bo'lishni orzu qiladi, lekin bo'la olmaydi. Mana shunaqa jihatdan savol tashlangan Soya serialini personajlari o'zini orzusiga erishadimi? Ya'ni maqsadiga, ya'ni o'sha birlasha oladimi oxirida degan savol qo'yilgan. Boshidan bu savol berilib ketilgan birinchi serialda, birinchi seriyamizda. Shunaqa deb o'ylayman, uyushmagan yoshlar xususida deb Soya serialini. Dostonning asosiy maqsadi nimada? Dostonning asosiy maqsadi tezroq o'sha qora hayotdan chiqib ketish. Tezroq chiqib ketish. Lekin o'g'irlik qilaverib qora hayotdan chiqib keta olmaydi. Chiqib keta olmayapti. Serial davomida bilinadi, ko'riladi, ani ochib boriladi, nega chiqib keta olmayapti? Aytishadi-yu, o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas degan narsa bo'ladi baribir. Hayotiy jihatdan olib qarasak ham. Lekin ssenariy shunaq yozilgan, rejissyorimiz shunaqa postanovka, shunaqa g'oyalar tashlangan o'sha yerda doston chiqib ketishi, baribir chiqib ketadi doston. Shuni aytib o'tishim mumkin, baribir chiqib ketadi. Lekin qanday yo'l bilan chiqib ketishini hali bu chiqib ketish yo'lida Ramziddinning o'rni qanday bo'ladi? Chunki hozir bilamiz, Ramziddin Rossiyaga ketgan, u qaytib keladi. O'zlari aytganlaridek 48-shariyatlar atrofida. O'shandan so'ng ta'sir qanday bo'ladi? Juda katta bo'ladi ta'siri. Hozirdan ta'sir qilyapti. Hozirdan Ramziddin dostonni oldin bunaqa yaqin insoni bo'lmagan. Doston. Aynan aktyor o'ziga istoriya tuzib oladi, tarix tuzib oladi birinchi. Yolg'iz inson doston, yolg'iz inson bo'lgani uchun bunaqa yaxshilik ko'rmagan. Ramziddin bilan tanishdi. Ramziddin bilan tanishdi, unga birinchi navbatda do'stlik qo'li cho'zildi. Bitta oila buvisi bilan, bitta oila. Keyin mehribon, shirin so'z, xushchaqchaq insonlar davrasiga kiryapti doston. Ramziddin orqali. Va Ramziddin orqali do'st nimaligini bilib, sekin-sekin qora hayotdan oq tomonga o'tishga harakat qilyapti. Aynan Ramziddinning hayoti bu bilan aytadigan bo'lsam, juda ham katta o'rni. Balki hozir siz meni yonimda bo'lganingizda men bunaqa harom ishlarga aralashib qolmagan bo'larmidim. Dada, balki siz uchun keraksiz bo'lganim uchun meni tashlab ketgandirsiz. Nafaqat sizning obrazingizni, balki umuman olganda serialning kelajagi, kelasi seriallarda qanday bo'ladi? Nimalarni kutishni tomoshabinlarimiz? Qiziq narsalarni kutish. Masalan, qanday qiziq narsalarni? Endi nimalar bo'ladi? Bu yerda nimalar qo'shilar balki yangilik. Yangilik qo'shiladi, dostonni dardi ochiladi birinchi navbatda. Sizning obrazingizdan tashqari. Men obrazimdan tashqari Shahriyor. Nima qiladi Shahriyorga? Ko'rsa bilinadi, lekin katta voqea bo'ladi Shahriyor bilan. Shahriyor va Samira o'rtasida katta voqea keyingi seriyalarda ochilib boradi va nima desam, kimnadir keskinlik ostiga, tazyiq ostiga, kuzatuv ostiga olinadi serial davomida ayrim personajlarimiz. Va ular qanday shu keskinlik ostida chiqib ketadi, taqib ostidan chiqib ketishi, kurashi
dinamik jihatdan o'sib boraveradi keyingi seriallarimizda. Mana masalan sizning obrazingiz tomoshabin sifatida yana gapiraman. Sizning obrazingiz o'g'ri inson, ya'ni o'g'ri keyingi seriallarda yaxshi insonga aylanadi. Ramziddin Aravakash boy insonga aylanadi. Model qizimiz biroz burni baland, burni yuqorida, u pastga tushadi. Boyning bolasi Shahriyor to'g'ri yo'lga kiradi. Va so'nggi Aziza istagandek aktrisa bo'ladi. Menimcha tomoshabin sifatida fikrim shunaqa, kelasi seriallar shunaqa bo'ladimi, bo'lmaydi? To'g'ri to'g'ri tushuntirib qo'ydingiz. Yo, tomoshabin shunaqa o'ylayapti. Bunisi yaxshi. Ramziddin aynan boy bo'lib ketadi. Shahriyor to'g'ri yo'lga kirib ketdi. Shahriyor kim aytdi yomon deb bu yerda? Shahriyor emas, u boy insonning o'g'lida. U o'zi ish qilib, o'zini tutib olib, o'zini to'g'ri yo'lga kiritib, hech kimni mensimasdan emas, balki hamma bilan birdek yaxshi niyatda gaplasha boshlaydi. Shu to'g'rimi? To'g'riroq, sal. Qolganlarchi, misol uchun Aziza xonim chiqiz, opasi, opasining bir jahl ostida qolib ketgan qiz. Ha, zubin ostida qolib ketgan qiz, Aziza yani baribir har bir ertakning oxiri yaxshilik bilan tugagandek, har bir serialni yoki kinoning oxiri yaxshilik bilan tugaydi. Yomonlik bilan tugamaydi. Aynan bizning serialimizda. Shuni aytishim mumkin. Xo'p, endi so'nggi savolim, tomoshabinlarimiz ushbu serialni nima uchun tomosha qilishlari kerak? Tomoshabinlar boshidan ko'rib kelayotgan tomoshabinlar. Ko'rmagan tomoshabinlar. Ko'rmagan tomoshabinlar. Gamletning bir gapi bor. Shakespeare'da tragediyasida. Men sizni yuzingizga oyna tutaman, o'zingizni bir ko'ring. Ko'rsin tomoshabin o'zini qanaqaligini. Uyushmagan yoshlar ko'p bizni jamiyatimizda. To'g'ri ma'noda uyushmagan yoshlar. To'g'ri, yo, to'g'ri ma'noda o'g'rilar har bir jamiyatda bor. Lekin baribir ular birinchi navbatda insonlar. Albatta, inson to'g'ri inson, lekin nega ular mana shu o'g'irlik yo'liga kirdi va qanday qilib chiqib ketish kerak? Va o'sha Shahriyorga o'xshagan, Samiraga o'xshagan burni ko'tarilgan insonlar, Aziga o'xshagan, Ramizga o'xshagan siqilib yurgan insonlar ko'rsin o'zlarini. Hayot hali to'xtab qolmadi. Shunday yaxshi insonlar bor, yordam beradi yoki harakat qiladi. Aytishadi-ku, inson qancha ko'p xohlasa, qancha ko'p yuqoriga intilsa, albatta o'sha natijaga erishadi, cho'qqini zabt qiladi, zabt etadi deb. Bizning serialimizda endi men aytadi-yu, qo'ng'izim ham bolasini oppog'im deydi. Serialimizda ko'rmagan tomoshabinlar cho'qqini qanday qilib zabt etish kerakligini, zabt etish mumkinligini, mumkinligini ko'rishadi. O'sha pastlikda qolib ketmasdan yuqoriga chiqish mumkinligini bilishadi. Topinglar o'sha narsani, qidiringlar. Hech kim "men bolam senga" deb ota-onamizdan boshqa hech kim kosa tutmaydi oldimizga katta hayotimizda. O'sha narsa, o'sha kosani qanday topish, o'sha cho'qqiga qo'yilgan zinalarni qay darajada bosib o'tish kerakligini serial davomida serialni ko'rib xulosa chiqarsa bo'ladi. Suhbat uchun rahmat. Sizga rahmat. Siz bilan yana ko'rishamiz degan umiddaman. Nasib. Rahmat. Rahmat.